Alo. Abbas, men senga yaxshilikcha telefon qildim. Ha, eshitaman. Yo tinchisan, yo men tinchdaman. Kimi? Sizcha gap aytaymi senga? Butun respublika bordi mana butun O'zbekiston. Onasini o'shani ona qilaman men. Men hech kim ishbilar qilolmaydi. Javob. Yana Javobim? aytyapman. Yana senga aytyapman. Butun respublikang bormi? O'zbekiston respublikang. Sen bo'lib butun oqirg'on Men senga yana aytib qo'yayin. Bo'ldi. Senga emas. Men bilan teng kelish senga emas. O'lganing keyin men ish bilan qolmaysan. Men senga aytyapman yana. Hech kim ish bilan qilolmaydi meni. Men senga yana aytyapman. Butun oqirg'onni onasini men Libovina. Onadan ketma, chunki sen o'zingni onangni chakana gapirganing yo'q. Onadan ketma. Yo'q. Men senga yana aytyapman-da. Men senga yana tushuntiryapman. Abbos, qo'y, sakrama, iltimos. Sen bitta gap aytingmi? Sen men bilan o'zing teng kelmaysan. Sen o'zing yo'lingda yuraver, men bilan o'ynashma qo'yaver.